o'z vaqtida benjamin franklin boylik unga egalik qiluvchilarga emas balkim undan lazzatlanishni bilganlarga tegishlidir degan edi sezgan bo'lsangiz bugungi dasturimizda aynan boylik haqida aniqrog'i dunyoning eng boy 7 ta ayoli haqida ma'lumotni taqdim etamiz tomosha qilayotganingiz YouTube'dagi hozircha shu kanali va kamina shahriyor amonov assalomu alaykum dunyo milliarderlari haqida gap borganda ko'pchiligimizning xayolimizga bill Gates, Warren Buffett, Elon Musklar keladi nazarimizda yer sharida milliarder degan tushuncha faqat va faqat erkaklarga xos bo'lishi kerak degan yolg'onchi o'ylar girdobidan chiqib ketishgan. qiynalamiz xo'sh aslida-chi? aslida milliarderlar safida ayollar ham bor ro'yxatimizni yettinchi o'rinidan joy olgan asli germaniyalik suzanna klattenda bmw kompaniyasi aksiyalarining katta qismiga egalik qiluvchi ushbu xonimning bugungi kundagi boyligi 28 milliard aqsh dollari miqdorida baholanmoqda o'zining 31 milliard aqsh dollariga teng boyligi bilan rafaella aponte ro'yxatimizning oltinchi pog'onasidan joy oldi rafaella aponte dunyodagi eng yirik suv yo'li transportirovkasi biznesiga egalik qiladi beshinchi pog'onada miriam adelson joy oldi dunyoning turli nuqtalarida turli xil bizneslarga ega xonimning asosiy bizneslarini va boyliklarining katta qismini unga turmush o'rtog'i sovg'a qilgan turmush o'rtog'ining vafotidan so'ng u oilaviy biznesning egasiga aylandi va hozirda uning boyligi o'ttiz ikki yarim milliard dollar miqdorida baholanmoqda yuqoridagi biznesmen xonim dunyodagi eng boy xonimlar qatoridan o'rin olishi uchun unga turmush o'rtog'i yordam bergan ekan va ko'plab bizneslarni avvalda sovg'a tariqasida taqdim etgan ekan xo'sh siz turmush o'rtog'ingizdan qanday sovg'a olgansiz yoki qanday sovg'a bergansiz mana shular haqida izohga yozib o'tishingiz mumkin bo'ladi siz izohda yozguningizga qadar biz dunyodagi eng boy to'rtinchi xonim janklin mars haqida ma'lumotni taqdim etamiz janklin mars eng yirik mars qandolachilik kompaniyasi asoschisi farzandi va merosxo'ri hisoblanadi amerikalik 84 yoshli ushbu xonimning boyligi bugungi kunda 38 milliard aqsh dollari miqdorida baholanmoqda undan taxminan 20 milliardga boyroq hisoblangan Alice walton haqida ushbu xonimni aqshda yashayotgan o'zbekistonliklar ko'proq bilishsa kerak sababi unga tegishli supermarketlarda minglab mijozlar qatorida vatandoshlarimiz ham bo'lishi tabiiy aqshdagi yirik walmart kompaniyasi asoschisi qizining bugungi kundagi boylik miqdori ellik yetti milliard aqsh dollarida baholanmoqda walmart yirik supermarketlar tarmog'i esa butun amerika bo'ylab tarqalgan reytingimizni ikkinchi pog'onasini julia koh egallaydi Julia Koch amerikadagi eng boy beva xonim nomi ostida ham tanilgan uning milliarder turmush o'rtog'ining vafotidan so'ng 59 milliard aqsh dollardagi boylik uning <Sessizlik> nomiga o'tgan ro'yxatimizning birinchi pog'onasidan Françoise meris egallaydi L'Oréal kompaniyasi merosxo'rining bugungi boylik miqdori 80 milliard aqsh dollari miqdorida baholanmoqda pardozandoz buyumlari bo'yicha dunyoning lider kompaniyasi hisoblanmish ushbu kompaniyaning mahsulotlarini dunyoning har bir shahriga yetib borgan xo'sh ushbu videodan so'ng o'zingizni boyligingizni sarhisob qila boshlagan bo'lsangiz ajab emas faqat bir <laughs> narsani unutmang robert kiyosaki aytganidek qancha pul topayotganingiz muhim emas muhimi sizda qanchasi qolayotgani va u sizga qanday ishlayotganidadir navbatdagi dasturlarimizda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling